Opa-singil degani jonga jondosh bo'ladi. Qiynalgan hasratlarga yonga yondosh bo'ladi. Yurak to'lib yig'lasangiz yupatguvchi yaqiningiz butun umr qalbingizga taskin sirdosh bo'ladi. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u, hasad qidirsa uyingizdan topmasin. Ostonangiz hatlab o'tsin mehr ila muhabbat, sizga doim hamroh bo'lsin. Sog'liq, tinchlik, baxt, omad. Niyat qiling yomon bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Shirin hayotingiz ma'noga to'lsin, istagan niyatingiz ijobat bo'lsin. Chehrangiz so'nmasin, hamisha kulsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum opajonim. Ushbu shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Qalbingizdagi barcha niyatlaringiz, orzularingiz amalga oshsin. Ota-onam, farzandlaringiz, akam hamda singillaringiz baxtiga hamisha sog' salomat yuring. Bahor gullaridek go'zallik, tog'lardek yuksaklik hech qachon sizni tark